Shavkat Miromonovich xalq dardini aytyapti, lekin karantin paytida chegaralar yopildi. Qozog'iston Rossiyaga ketish iloji yo'q. Xalqni shu mashinaga yo'lga o'tib bosmachilik qilib, xalqni obarib qonini ichmoqchimisizlar? Nima xohlayapsizlar? Xalq ko'tarilishini xohlayapsizlarmi? Hurmatli GAI, hurmatli litsenziya deganlar. Shavkat Miromonovich xalq nima qilsin? Bu darajada o'g'ri muttaham hech qatti bo'lmagan. Hech qaysi davlatda bunaqasi yo'q. Faqat bizda bo'lyapti. Opa deyapti, hali joyda o'lay agar deyapti, urib daqtala qilib tashlagim kelyapti deydik. Bu dunyo o'tkinchi. Oxiratda nima deb javob berarkansizlar Alloh oldida? Bunaqa qilayotgan ishinglar bilan. Bir ani zamnachani GAI Usmonman deb yangi yo'lli kirakashlarni onangni deb obarib so'kkanda kirakashlar ko'tarilishgan edi. Yeganlar qussin shu pulni. Katta-katta yeb qo'yganlar qussin. Nimaga endi u pullar uchun yana xalq ezilishi kerak? Hurmatli guruhdoshlar, hurmatli vatandoshlar. Bugun shunaqa bo'ldi. Biz achakka chiqishimiz kerak edi. Achakka chiqib qaytib kelsak, bir yilning qoldalar opa yordamimiz kerak, ha, desam. Mabodo tanishingiz yo'qmi? Shunaqa litsenziyada bo'yib. Haqiqat tanishim yo'q. Hech qayerda tanishim yo'q, oddiy insonman. Kuldi, voy, menda tanish nima qiladi? Desam, bo'layotgan holatdan Shavkat Miromonovich xalq dardini aytyapti, lekin hayronman. Yo, rahbarlar ju muttahamlikka o'tishyapti. Bu narsa islomda ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Litsenziya degan tashkilot bor ekan. Bu narsani men ko'p aytganman. Yangiyo'lda avtobus yo'q, Yangiyo'lda marshrutka yo'q. Yangiyo'lda faqat mashina, taksi yuradi. Yangiyo'lda hozir erkaklarini oila boqish manbai faqat shu kiradan bo'lib qolgan, sababiki ish yo'q. Karantin paytida chegaralar yopildi. Qozog'iston Rossiyaga ketish iloji yo'q. Shu kirani orqasidan kun ko'rishyapti, mash karantin yumshatilgandan beri. Bir yigit kelayotgan bo'lgan, yo'ldan bittasi mashinani to'xtatgan, haligi inson o'tirgan mashinaga. Keyin o'tirgandan keyin o'sha erkak aytganki, jo'nariqqa degan. "Ey, aka, mayli, yo'lim ekan, yuring, o'tiring" degan. Manzilga yetib olgandan keyin aytgan, "Men bu palon joyga olib kirgan" deganda, "Ey, yo'lim yo'q edi, masalan, aka, men kirib qilayotganim yo'q. Mana qiloring, necha pul beray" debdi. Mashina yo'li yo'lga o'tgan degan. O'sha yerda shtrafnoy bor. O'sha shtrafnoy oldigacha borganda, "Bu yoqqa o'tgan" degan. "Aka, vaqtim yo'q, men ishga ketyapman. Yo'l-yo'lakay yo'lim bo'lgani uchun oldim" degan. Desa xullas kalomki udostoveryeniyasini ko'rsatganda, "Men litsenziyadanman. Siz kira qilib kelyapsiz, menidan pul olyapsiz, shuning uchun men sizni shtrafnoyga tiqaman. Har tomondan GAI anu kirib siqqanda litsenziya bilan GAI kelishgan holda mashinani shtrafnoyga tiqqan." Bu maqsad nima? Hurmatli litsenziya tashkiloti deganlar. Tushunmayman, nima maqsad? Sizlar odamlarni уже nima deydi, anu terrorist yo'q. Nima deyshardi ularni? Bosmachilar. Xalqni shu mashinaga yo'lga o'tib bosmachilik qilib, xalqni obarib qonini ichmoqchimisizlar? Haligi bolaga kalitiga yopishishgan. Ana bola aytib beryapti menga, "Opa, kalitimga yopishyapti." Aytyapman-ku, kalit bilan ishing bo'lmasin. Salla noqonuniy, nohaq hozir erkakning ishini qilmadilar. Masalaga erkakning ishini qilyapman, mashinani tashlab chiqib ketyapman shtrafnoyga. Lekin erkakning ishini qilmayapsizlar. Men kirakash bo'lib, kira qilganimni ham boshqa gapirdi. "Aka, o'zingiz aytdingiz, palon joyda, aka, yo'lim bo'lgancha oldim. Mayli, yuring" deb olib ketyapman. "Kech qolayotgandirsiz, yo'q, bir manudur" deb to'xtagan joyimda erkakning ishini qilmayapsiz degan. Hurmatli litsenziya nima xohlayapsizlar? Nima xohlayapsizlar? Xalq ko'tarilishini xohlayapsizlarmi? Hurmatli GAI, hurmatli litsenziya deganlar.
davlat g'aznasini to'ldirishga olayotgan bo'lsanglar, to'g'ri qonuniy ish qilinglar. Xo'p, sizlar qonuniy ish qilyapsizlar. Bu qonuniy ishga kirmaydi. Bu muttahamlik, bosmachilik bu. Xalqni to'g'ridan-to'g'ri bosish, xalqni ustidan kulish. Sal g'ay bilan o'tputga chiq, litsenziya deganlar. Noqonuniy joylarga turib olasizlar aslida o'zi. O'zingizlar noqonuniy ish qilasizlar. Sen g'ay bilan chiqqin, turgin, g'ayi to'xtatib bersin, sen litsenziyasini tekshirgin. Agar qonuniy ish qilsang, litsenziyasi bo'lmasa, o'sha mashinaning ichida passajir bo'lsa, keyin etgin. Nima haqqingiz bor sizlarga bunaqa qilishga? Aytibdi, litsenziyada mashinalar shtrafni uch to'lib ketgan. Litsenziyachilar вообще ну қиворшыватты. Нима қилиш керек? Шавкат Мурамонович, халқ нима қилсин? Энди мана ҳозир сизга президентсиз, сиз шу давлатни бошқарасиз. Карантин пайтида айтыпсиз, биз шунча триллион-триллион қарзга кириб кетдик. Қийналвомиз деясиз. Ҳамма селекторда кўрибомиз, тўғри, халқ давлат қийналвотди, уни орқасида халқ оддий камбағал халқ ҳам қийналиб кетди. Shu litsenziya deganlarga o'xshab, g'ay deganlarga o'xshab, ko'p gapiraman. Ota-onasi forma kiydirib, qo'liga palka olib bera olmagandir. Xo'p, nima qilsin oddiy xalq? O'sha erkaklar nima qilsin? Tirichiligi o'sha kirasi bo'lib qoldi. Birinchidan, tirichilik ish yo'q, nima qilsin? O'g'irlik qilsinmi? Qonun ishlaydi unaqa payt. Birovni uyiga borib tunab ketsinmi? Nima qilish kerak? Qara qilib yo'l topib kambag'al bo'lmay, bola chaqamni qora qozonini to'ldiray, qaynatay, bolamga anitta olib borib, men kilolab go'sht yedirolmaydi. Go'sht kilosi 80 ming bo'lib ketgan yangi yo'lda, 70 ming, 80 ming go'sht kilosi. Go'sht olib yedirolmaydi. O'sha makaron guruchini olib borib qaynatib, yo'pirib, bundaykina qilib ovqat qilib patrnon yedira olmaydi. Buxonka olib shu krani orqasidan kira qilib, shuni orqasidan qora qozonini qaynatayotgan kirakashi litsenziya obari manda qilib, bu g'urt muttahamlik ku litsenziya qatga qarayapsizlar sizlar. Litsenziya tashkiloti rahbarlari yo ertalab turganda topshirib bersizlarmi? Qanaqa qilsang qilginda obar tiqqin deb. Bu kuppa kunduzi xalqqa tunash bu. Bu qilayotgan ishingiz bosmach, basmacha bunaqa ish qilmaydi-da. Mashinasiga o'tirib o'zi palon joyiga deb yo'lim mayli o'tiring degan bechora bolani o'sha joyga olib borib yo'lni bu tomoniga o'tkazgin deb shtrafnoy oldigacha o'tkazib qancha beray deb so'rab qancha beray desa oyga men sizdan pullarni qo'yotganim yo'q mayli bersangiz ham mayli bermasangiz ham mayli desa yo'q olib kirib san orqasidan g'ayli kelib to'xtab ushlab olmaguncha ushlab turib pulni kelishish olmayapsizlar nima qilgani bu bu to'g'ridan to'g'ri xalqni tunashga kiradi. Yana odamni nafrati keladi. Qo'y, xalq davlatdan oshnon so'ramayapti-yu shu xalq. Shu erkaklar borib oshnon so'ramayapti-yu. Bir narsa talab qilayotgan yo'q-ku. Davlatni g'aznasini talon-taroj qilayotganlar farishtadek bo'lib ishlab yurishibdi, oylik olishyapti, olishyapti-da. O'zini qora qozonini qaynatib kun ko'raman degan xalqni yig'ini kelib yana talab ketursa, nima qilsa odamlar? Bunasa oxir chegarasi bormi? Yomon kuch yopaloqqa yetadi. Nima bu? Nima qilishyapti? Nima qilsin? Erkaklar nima qilsin? Borib o'sha aytibdi, opa deyapti, hali joyda o'layagar deyapti, urib daptala qilib tashlagim kelyapti deydi. Agar zamon ko'tarsa deydi, oyog'imni chaqirgim keldi ko'chada bir ikkita bolalarni, oshna og'aynilarni burchakka borib urgim, urmabsan-da dedim. Urmabsan-da qilgan erkakning ishini qilmabdi sanga. Quloq, quloq. Bunaqalar quloq deydi. Bunaqalar oxirati ham kuyib ketadi. Litsenziya oxiratingizni ham kuyib ketadi bu qilayotgan quloqligingizlar bilan. Bunaqa harom ham chiqingan ishingizlar bilan. Bir inson sanga yaxshilik qilib to'xtab mashinasida aytgan joyingga olib borib qo'ysa-yu, aytib turibdi kirakashmasman deb. Asli rahmat uka baraka topgin deyishi o'rniga olib kirib g'ayinani uni chaqirib litsenziyani olib kirib tiqib olsinlar shtrafnoyga. Teshib chiqmasmikan? O'sha pulni olib borib sizlar farzandlaringizga yedirsanglar, harom yedirmayotganmisiz sizlar farzandlaringizga? Bu dunyo o'tkinchi. Oxiratda nima deb javob berar ekansizlar Alloh oldida? Bunaqa qilayotgan ishingizlar bilan. Yo nima litsenziya tashkiloti deganlar, yo g'ayi ertalab nachalnik g'ayilar ertalab selektor bo'lganda aytasizlarmi? Ertalab hammalarda bo'ladi anu
vizvodmi gizvodmi bir narsa edi. O'shanda aytasizlarmi, nima qilsan ham xalq suvini chiqarsan ham borib shtraf qilgin, davlat g'aznasiga foyda bo'lsin deb topshiriq berasizlarmi? Ne prezident boshqacha topshiriq beryapti? Sizlar prezident aytganini aksini qilyapsizlar. Kim hozir bu yerda yolg'on gapiryapti? Ochig'ichi odam ma'mu qiynalgan xalq battar qiynalib ketyapti. Bunda birimiz ikki bo'lishi juda ham qiyin. Biri ikki bo'lyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev kecha selektorda aytdi, qancha dur trillion pul pandemiya paytida pandemiyaga qarshi kurashishga qancha dur trillion pul ajratildi. O'sha trillion pulni oddiy xalq yegan yo'q, kambag'al olib yegan yo'q, o'sha trillionni yegan kattakon valomatlar yeb, dalshi yeb yotishibdi. Endi bechara xalq kelib qo'y, mana shu yerda qora qozonimni qaynanay deb chiqib, anetga chiqib, kira qilib, bola chaqasini boqaman, halol mehnat qilaman desa, yana o'sha trillion pullarni yeganlar kelib olib, mana bu yerda xalq talasa, nima qilsin xalq? Nima qilsin o'sha erkaklar? Bir ani zamnachani Gay Usmonman deb Yangiyo'l kirakashlarni onangni deb olib so'kkanda, kirakashlar ko'tarilishgan edi. Shu Usmonni olib tiqib qo'yishdi deydi, yashirishdi, qo'rqishdi xalqdan. Nimani kutibsizlar? Hozir o'sha litsenziya qilgan ahmoq, o'sha xodimni qilgan mamlaka g'alamisligi, mamlaka erkinligi emasda bu har tomonlama qoralaydigan bu ish. Qilgan ishi uchun ko'chaga olib chiqib jazo bersa, fuqaro nohaq bo'ladi. 100% forma kiygan vakolati bor, haq bo'lib chiqadi. Lekin mamna qilib o'g'ri muttahamlik qilib bosmachilik qilgani uchun u haq. Ustida formasi bor, davlat odami. Davlat, men bitta narsaga qoyil qolaman. Nimaga bizni davlat tashkiloti, davlat xodimlari xalq uchun emas, xalq uli uchun ishlayapti? Nimaga o'sha shtrafni to'lab davlat g'aznasini to'ldirayotgan xalqi yana kelib o'sha xalqni tunab ketyapmiz. Yana o'sha xalqni tunayapmiz. Qanaqasiga bo'lmasin jarima qilib, jarimani ko'paytir, davlat g'aznasini to'ldir. Bo'pti, o'z holiga qo'yinglar, xalqi ishlasin, topsin, pul qilsin, kira qilsin, boshqa qilsin, nima qilsin, xalq o'zi oyoqqa tursin. Tursin, o'zi xalq o'zi keyin o'sha davlat g'aznasini ham o'zi to'ldiradi. Prezident aytibdilar, qo'shni davlatlardan qarzimiz shuncha bo'lib ketdi deb. Nima qilindi o'sha pullar? Yeganlar qussin o'sha pullar. Katta-katta yeb qo'yganlar qussin. Nimaga endi u pullar uchun yana xalq ezilishi kerak? Mana qilib litsenziya chiqib, mana qa qilib bosmachilik qilib obarib ushlab olib, ko'chadan yolg'on yashirib qilib obarib tiqib qo'yish kerak. Ey, o'rgildim sizlarni qilayotgan ishlaringizdan. Bu dunyoda hammamiz o'tib ketamiz. Ertaga oxiratga borganda oxiratda nima deb javob berarkanmiz? Mashq qilayotgan ishlarimiz uchun. Shavkat Miromonovich. Men hayron qolaman, siz bittasizda, bitta o'zingiz ulgurmayapsiz. Bu rahbarlarni qo'lga olishga menimcha. Yana qaytarib aytaman, selektorsiz, siz boshqa gapni gapiryapsiz. Bu yerda hayotda boshqa narsa bo'lib ketyapti. Shuncha qarz bo'ldik qo'shni davlatlardan. Epidemiyaga qarshi kurashda shuncha pul ketkazildi. Talon-taraj qilingan pullarni hamma qaytarsin. Ani hozir ham mana shu yerda ishxonada rasa dotladim. Nimagaki, ani 13 millionlab olgan vrachlarimiz 1 million 852 ming olgan pastdagi xodimlarni xronometraj qilishganda oqlaysanlarmi yo'qmi? Dotladim, biz oqlaymiz. 1 million oylik olayotgan biz oqlab beramiz har tomonlama oyligimizni. O'sha xronometrajni qisin oqlab beramiz, lekin vaholanki o'sha shifokor, vrachlar 13 million 15 million olayotganlar oqlarmikan? Kabinetdan tashqariga chiqmaganlar. Shavkat Miromonovich, yana qaytarib aytaman, xolvar hakim yevatdi, kaltak yetim yevatdi. Iltimos qilardim. O'sha hisob palatasi, shodnoy palata degan tashkilot ketdi ekan, mana shu yangi yo'lga tekshiribdi ekan. Iltimos qilardim.
tekshirganda bizadan, biza oddiy fuqaro, mana mana shu davlat byudjetida ishlayotgan oddiy fuqarodan so'rasin, oddiy xalqdan so'rasin, nima qilyapti, nima qo'yyapti, bizni mashina ichida yurib bizni bilamizmi bo'yotgani. Kelganlar tepadan nari beri qilib tekshirayotganlar ham astoydil tekshirmas, chin ko'ngildan yig'lasang taqir ko'zdan yosh chiqadi. O'sha trillionlab pullarni yeb qo'ygan rahbarlar javob bersin. Qaytarsin. Bizdan qaytarishar ekan-ku 1 million olgan oyligimizni 852 ming olayotgan oyligimizni xronometraj qilib qaytarishar ekan. Milliardlab yegan rahbarlar nega qaytarmaydi? Nega ular qaytarmaydi? Nega ularni yeb qo'ygan puli uchun hozir oddiy ko'chada qiqira qilib yurgan bechora yana qaytarish kerak, jarima to'lash kerak. Unda ish bilan ta'minlanglar. Ta'minlasi mana zavod fabrika yangi yo'lda promishlenniy zona bo'lgan, butun zavod fabrika bo'lgan. O'shani ham o'sha rahbarlar talon-taroj qilib, yeb ichidagi narsalarni sotib tugatib bo'lishdi o'sha. O'sha paytdagi direktor, o'sha paytdagilar yeb tugatib bo'lishdi, hamma yo'q sotib tashlashdi. Ishga tushirsin. Ish topib bersa, ish bilan ta'minlasa, hech kim kiraga chiqmasa, ishlasa o'sha bizga o'xshab 1 million oyligini olsin. Yo'q, bunisiga chidamaymiz. Yo'q, bunisiga chidamaymiz. Mayli. Mayli, soliq to'lovchi biz hamam soliq to'laymiz. O'tgan o'sha 1 million oyligimda men ham soliq to'layman. O'sha kira qilayotgan kirakash, taksis, dorojniy nalog to'laydi har bitta zapravkaga kirib. Har bitta zapravkada dorojniy nalog bosib qolinadi. O'sha ham soliq to'lovchi. Uyi uchun soliq to'laydi. O'sha agarota yo domi bo'lsa o'shaga soliq to'laydi. Soliq to'lovchi biz hamamiz. To'layapmiz-ku. Endi jarima qilib bechara kun zo'r va kun ko'rayotgan arendaga vukibga olgan mashinasidan orttirib qozonini qaynatamancha yana kelib litsenziyachi boyvachchalar kelib olib mana bitta mana qilib to'g'ridan to'g'ri halol ish qilsa mayli o'g'ri muttahamni g'irt kazzobni qilgan ishida buni mashinaga o'tirib uka falon joyga olib borib qo'ysa ya aka mayli mani yo'lim shu yerda chiqing desa yo'lma yo'l gaplashib telefon tutib borib qatga ketayotganini aytib shtrafnoy eshigini tagigacha olib bortirib qancha pul bering ey aka bersangiz bering bermasangiz yo'lim aka mayli desa ya san kira qilib kelding deb olib kirtirib shtrafnoyga tiqdir bu darajada o'g'ri muttaham hech qayerda bo'lmagan hech qaysi davlatda bunaqasi yo'q faqat bizda bo'lyapti. Shokat Muromonovich iltimos qilardim. Mayli biz xalqni ko'rmaylik shu selektor. Mayli bizni xabarimiz bo'lmasin. Xalq taltayib erkalanib ketarmiz. Shunaqa selektorni ko'rsangiz. Ko'rib qolsangiz siz qilgan selektor shunaqa xalq erkalanib ketadi. Talpish xalq bo'lsangiz. Sal bo'lsa o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Sal imkoniyat bo'lib qolsa. Iltimos qilardim-da, shu bir video selektor qilib mana shu rahbarlaringizga, mana shu xodimlarga aytsangiz, chunchalik o'g'ri muttahamlikka o'tishmasin. Ularni yeb qo'ygan pul uchun oddiy xalq jabrini ko'rish shart emas. Usiz ham oddiy xalq nima bo'lsa bo'yotibdi. O'rmon xo'jaligi bor ekan, o'rmon xo'jaligini erkaklaridan biz ham shunda bo'lib qoldikki, to'qnashib qoldik. 650 ming oylik olishar ekan o'rmon xo'jaligi deganlar. Yangiyo'lda 650 ming pul qatga ketsin. Ro'zg'or boqoladimi erkak kishi? 3ta 4ta bolasi bor erkak. Shu ro'zg'or tebrata oladimi? Gazga to'lasimi, svetga to'lasimi, nalog to'lasimi, bola chaqasini boqsinmi? 650 ming oylik bilan shunga ham ko'nib yashayotgan xalqni yana battar ezmaylik. Shavkat Muromonovich sizdan iltimos qilaman. Juda ham qattiq iltimos qilaman. Sizdan boshqa hech kimga iltimos qila olmaymiz, sizdan boshqa hech kimga darimizni ayta olmaymiz. Sababi shu davlatni prezidenti, shu davlatni boshqaruvchisi siz. Sizdan boshqaga ayta olmaymiz dardimiz. Bu narsa yetib bormasligini ham yaxshi bilaman. Lekin bu litsenziya GAI tinch qo'ysin yangi yo'llilarni. Qora qozonini zo'rg'a qaynatib, vikupga mashina olib, yana bitta boyi battar boy qilishyapti. Noilojlikdan. Arendaga mashina olib bitta boyi yana ham boy qilyapti. O'sha vikupchi va o'sha arendatorlarni tegini surishtirib qarasangiz, qattiq nachalnik g'ayisi, qattiqdir valomati o'sha mashina berayotgan vikupchi boshqalar ham. Oddiy qora xalq o'shani olib, yana o'shani cho'nchagini to'ldiribdi-da. Uning uchun o'sha vikupchi arendatorlar davlatga nalog to'lamaydi, o'zining cho'nchagini qoppaytirishyapti.
o'zining cho'nchigini to'ldiryapti. O'sha qivatgan daromadidan davlatga hech qanaqa soliq to'lamaydi. Lekin mana shu kira qilib yurgan bechora дорожный налог to'laydi, uy uchun soliq to'layapti. Soliq to'lovchi har tomonlama. Yana o'shani borib yana qopqonmiz. Hurmatli litsenziyachilar, yangi yildan boshqa joyga borib qilinglar. Litsenziyaligilarni litsenziya ushlamoqchi bo'lsangiz, sal halol ishlanglar. Bunaqa o'rin mutahamlik qilibchi, bunaqa kazzoblik qilib ushlamanglar. Hech bo'lmasa erkaklik dostoyevstvolarni ushlagan holda ish qilinglar. Shavkat Miromonovich iltimos qilardim. Sal mahkam ushlang bu rahbarlarni. Oddiy xalqqa bo'layotgan zug'umni undan biri shu rahbarlarga bo'lsa, menimcha rahbarlar ham ozgina sofdirlik bilan ishlashadi. Ozgina xalq qo'yilib ishlashadi. To'g'ri, qarzimiz bor qo'shni davlatlardan. Lekin o'sha qarz olingan pullar oddiy xalqqa yetilishi bo'yicha siz bilayotgan kambag'al xalqqa yetib kelgan. Bu narsa 100%. Men bilgan mana shu Yangiyo'ldagi men bilgan kambag'al xalqqa shu narsa yetib kelgan yo'q. Men bilganlarimga. Kimlarga bordi, kimlar oldi, nima bo'ldi, Alloh ko'rguchi, Alloh bilguchi ayta olmayman. O'sha yeganlar, yeganlar, o'sha milliard, trillion, trillion pullarni yeganlar qaytarsin.